Assalomu alaykum, aziz bolajonlar. Karantin vaqtida zerikib qolmayapsizlarmi? Aziz bolajonlar, Bolajon telekanali orqali berilayotgan ilk qadam va aqlvoy dasturi asosida tayyorlanayotgan onlayn mashg'ulotlarni muntazam ko'rib boryapsizlarmi? Ha dedingizmi? Albatta. Uni maroq bilan tomosha qilib, o'z vaqtida mashg'ulotlarni bajarishga harakat qiling. Aziz bolajonlar, o'tgan hafta biz sizlar bilan koinot sirlari haqida suhbatlashgan edik. Bugun esa biz yer sayyorasi, ya'ni yer kuni mavzusida suhbatlashamiz. Aziz bolajonlar, yer sayyorasi mana bu globus yer sayyorasining maketi hisoblanadi. Yer sayyorasi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu yer sayyorasi. Yer sayyorasi quyosh tizimidagi sayyoralardan 3-chi sayyora hisoblanadi. Yer quyosh atrofida 365 kunda aylanadi. Bu ya'ni 1 yil degani. U hech qachon bir joyda to'xtab qolmaydi. Yer quruqlik, okeanlar va dengizlardan iborat. Yerda havo, suv, yorug'lik va issiqlik bo'lgani uchun hayot mavjud. Ya'ni o'simliklar, hayvonot olami va insoniyatlar mavjud. Yer 4 ta fasldan iborat: qish, bahor, yoz, kuz. Shunday ekan bolajonlar, tabiatni asrab-avaylaylik. Qushlarga va hayvonlarga ziyon yetkazmaylik. Atroflarni chiqindilardan xalos etaylik. Ichimlik suvlarini bo'lar-bo'lmasga isrof qilmaylik. Yer sayyorasi umumiy uyimizdir. Endi bolajonlar, biz 40 yelimlash, ya'ni applikatsiyani bajaramiz. Bizga kerak bo'ladi rangli qog'oz, yelim, qaychi hamda rangli qalam. Rangli qog'ozimizni ichidan havorang hamda qora rangini tanlab olamiz. Ularni bir-biriga yonma-yon qo'yib olganimizdan so'ng bolajonlar, mana oq qog'ozda qirqib olingan yarim doira shakl. Mana shu yarim doira shaklni sizlar ham o'zingizlar kesib olasizlar. Kesib olganimizdan keyin mana shunga oq qog'ozimizga mana bunday shaklda yerni shaklini chizib olamiz. Yerni shaklini chizib olganimizdan keyin unga havorang hamda yashil rang beramiz. Havorang bu dengiz okeanlarimiz, yashil esa quruqliklarimiz. Uni yelimlab yaxshilab yelimlab olamiz. Yelimlab olib, mana shu yonma-yon turgan rangli qog'ozimizni o'rtasiga yopishtirib olamiz. Mana yopishtirib oldik. Endi mana bunday doira shaklda sariq rangdan ham kesib olingan tayyor shakl. Bu shaklni ham yelimlaymiz. Yelimlab havorang tarafini burchagiga yopishtirib olamiz. Endi rangli qog'ozimizni ichidan sariq rangini olib, nima ekan aziz bolajonlar, dumaloq rangdagi sarig'imiz quyosh dedingizmi? Juda ham to'g'ri. Endi biz quyoshning nurlarini kesib olamiz. Kesib olganimizdan keyin nurlarini ham yelimlab atrofiga yopishtirib chiqamiz. Mayda-mayda nurlarini atrofiga chiroyli qilib terib chiqamiz. Bolajonlar, sizlar ham uyda oyingiz yordamida mashg'ulotlarni albatta bajarib boring.
Hammasini mana yelimlab bo'ldik. Endi esa bizga yana bitta yarim doira shaklidagi oymoma shakli mana. Oymoma shaklini sizlar xohlasangiz oq qog'ozdan, xohlasangiz yaltiroq qog'ozdan kesib olib yopishtirishingiz mumkin. Oymomani ham yarim doira shaklida qilib kesib olasizlar va orqasini yelimlab rangli qog'ozimizni qora tarafiga yopishtiramiz. Bolajonlar, nima yopishtirayotganimizni darhol sezdingiz? Keling, mana shu mavzuda sizlarga men topishmoq aytaman, birgalashib topamiz. Moviy rangli sayyora, hayot uchun tayyora, ayamay mehringni ber. Budir bizning ona yer. Juda ham to'g'ri, sizlar bu topishmoqni javobini albatta bilasizlar. Bolajonlar, endi oymomamizni atrofiga mana bunday shaklda yulduzchalar kesib oldik. Mana shu yulduzchalarimiz 5 qirrali yulduzchalar. Siz buni oq qog'ozdan xohlasangiz, yaltiroq qog'ozdan ham foydalansangiz bo'ladi. Bu yulduzchalarni ham oymomamizni atrofiga yopishtirib chiqamiz. Bolajonlar, yana bitta topishmoq aytaman sizlarga. Tunda chiqar onasi. Necha minglab bolasi bekinishar qo'rqqandan kelib qolsa otasi. Bolajonlar, topishmog'imizning qani javobini topinglarchi? Topishmog'imizning javobi mana shu biz yasayotgan, yopishtirayotgan nima ekan? Oy, yulduz, quyosh ekan. Aziz bolajonlar, mana yelimlash ishimiz ham nihoyasiga yetdi. Bolajonlar, mana bunday ko'rinishda tayyor bo'ldi. Aziz bolajonlar, bu esa kun va tun. Biz buni mana bunday ko'rinishda tayyorlasak ham bo'ladi. Albatta buni mana bu joyini ham yelimlab qo'yishimiz kerak. Chunki bir-biriga ochilib ketmasligi uchun mana bunday yelimlab orqasidan yelimlab qo'ysak ham bo'ladi. Mana o'shanda bizga ochilib yopilishiga oson bo'lar ekan. Yoqdimi bolajonlar? Albatta yoqadi degan umiddaman. Aziz bolajonlar, ishimizni qilib bo'lganimizdan so'ng albatta qo'limizni nam salfetkada tozalab mana bunday antiseptik gel bilan tozalab olamiz. Aziz bolajonlar, sizlar ham uyda mana shu mashg'ulotlarimizni bajarib ko'ring. Bolajonlar, qo'llaringizni uyda muntazam sovunlab yuvib boring. Chunki qo'llarimizga mana bunday mikroblar, ko'zga ko'rinmas mikroblar tushmasligi uchun har vaqtda muntazam qo'limizni tozalab borishimiz kerak. Bolajonlar, biz birga bo'lmasak-da, qalban birgamiz va albatta birgalikda yengamiz. Aziz bolajonlar, sizlar ham uyda qolib, mashg'ulotlarni bajarib bo'sh vaqtingizni unumli o'tkazing. Uyda qoling aziz bolajonlar. Xayr.